Salom obunachilar, sizlar bilan Islomchik va bizning do'stimiz Pixojon. Pixojon, Pixojon. Xo'sh, salomlashib qo'ying, Pixojon. Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan men Pixojon. Bugun videomizda hamma joylarga borish. Короче, mana bu zonalarga borib kelish kerak, obunachilar. Men kanalimga yaqinda boshladim. Menga obuna bo'lib qo'ysanglar, iltimos sizlardan. Va like bosib, qo'ng'iroqchani yoqib qo'yinglar. Ya bu mol muncha o'lmaydi. Daraxt bormikan? Obunachilar, biz unda boshladik. Ketdik daraxtlar ekib kuchaylarga. Pixojon. Voy. Men narsa pishmasin. Obunachilar, like bilan podpiskani bosib qo'yinglar endi. Obunachilar, Pixojon 20 meni чёткий deya borda. Men chunki bu kartada ham oldin o'ynaganman-da. Чёткий deya bormaydi. Bu daraxtlar o'ta 3 kunda o'sadi-da, o'sha hamma loylar qilardim men. Chunki o'yin qoidasi shunaqada, 3 kunda o'sadi, 3 kun. Hey, yuramizmi? Mana yerdagi dog'ini ol. Obunachilar obuna bo'lib qo'yinglar endi. Yaqinda boshladik kanalni. Telegram kanalimga Mana shu video Описаниеda bor. 200 ta like yig'sa, ikkinchi qismi ham chiqadi bu video. Da. 200 ta like yig'sa, ikkinchi qismi ham chiqadi. Kanalni boshladik qurishni. O, kech ham tushibdi. Birinchi qayerga boraylik? Islombek. Mana yerda cho'tki joylar bor. Tundan qo'rqmaymiz. Xo'sh, obunachilar.